E, eassalomu alaykum aziz kuzatuvchilar e, mana bugun biz qorako'l tumanidan e, sizlarga video murojaat qoldiryapman e, siz qorako'lliklar uchun ayniqsa hozir bitta ma'lumot eshitib qoldim e, nalogdan e, nima deydi soliq yer solig'i mulk solig'ini to'lamaganlar o'n beshinchi oktyabrgacha to'lash kerak ekan bugun ana uchinchi noyabr shuni to'lamaganlari hozir e, majburiy ijroga o'tkazib e, majburan to'latyaptilarda sizlardan e, bitta narsani so'rab qolamiz bu yer solig'i mulk solig'i e, to'lamagan odamlar balki ko'p bo'lishi ham mumkin shularga e, maslahatimiz e, tezroq buni to'lamasangizlar majburiy ijroga o'tgandan keyin majburiy ijro majburam to'latadi buni keyin ham ular ham o'zining ustiga penasini qo'yadi agar shunda ham to'lamasa keyin sud idorasiga o'tar ekan bu sud idorasi ham keyin shtraf bilan to'lataekanda keyin u to'laydigan masalan 300 ming yo 200 ming kimdir, kimdir 100 ming to'laydigan narsa bir barobarga ko'tarilib ko'tarilib ketish oqibati kelib chiqadi buni nimasidan Shu uchun e, sizlarga hozir e, men kelgan menga kelgan ma'lumotni yetkazish uchun mana hozir e, telegram nimalarda tarqaladi e, obunachilarimiz juda ko'p e, buni tarqatinglar e, imkon qadar shuni tezroq to'langlar endi bu e, sizlarga nima emasu просто man eshitganimni sizlarga yetkazyapman shuni qancha tez to'lansa shuncha tezroq ishlaringiz bitadi hozir hali ham majburiy ijroga o'tmagan ekan bu kun ham o'tmagan ekan hozir eshitib qoldim iltimos sizlardan shuni tezroq to'lasangizlar qutular ekan endi bu soliq yer solig' mulk solig'i nima bu bizlar ana bu ota bobomiz pensiyasi uchun yo'llari qurilish uchun shu qora ko'limizni obod bo'lishi uchun ajratadigan pullar bo'lib chiqadi bu ham buni ichida shunaqa narsalar bor buni endi hamma biladi yoshlar bilmasligi mumkin lekin yoshi kattalar biladi shunig uchun shu e, ma'lumotni yangilik yetkazib qo'yyapman agar shu e, kun ertan kinlarda to'lasangizlar e, sraz soliqqa borib to'lab bilasizlar keyinchalik ular majburiy ijroga o'tkazak ekan man shu narsani eshitib qoldim sog' bo'ling salomat bo'ling sizlar uchun ilhom barotov bizlardan uzoqlashmang ana shu qorako'l звезда qorako'l gruppalarida nimalardan uzoqlashmang layk like bosing kommentariyalarga yozib qo'yinglar endi tezroq to'lasangizlar o'zlaringizga yaxshi degan maqsadda chiqib aytyapman man endi eshitgan ma'lumotim bu sog' bo'ling salomat bo'ling